Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar, qadrdonlar, sog' omon yuribmisizlar? Ajoyib yangiliklarimiz bor, xudo xohlasa. Mana keyingi chiqqan jularimiz, keyingi induqlarimizda bu ikkinchi partiya haftalik 7-8 yillik, 9 yillik bo'ldi bular, xudo xohlasa. Bular orasida yurgan brahmalarimiz bir 20 danasini sotdik. Ondan ziyod yuribdi. Induqlardan ham bir 20 yaqin induqimiz sotildi bular orasida. Shundan bir 70 shu bana ko'chirajakda sanadim ma 75dan ziyodroq ekanda bu yerda hozir 77mi 76mi induq juzamiz bor shu yerda. Ko'rib turibsizlar. Brahmalar ham yuribdi orasida, shu qag'in brahmalarimiz uncha ko'p bo'lmasa-da. Bor, xullas chiqqan juzalarimiz bor hozir biroz. Induqlarimiz ham o'sishi yomon emas. Oh, chishib ketdi. Hozirdan chishib ketdi bular. Xo'razmi deymanda. Sveti boshqacha induqmi? Korичневый svet. Chiroyli induqlar bor bular. No, oq qora induqlar. Oq ko'proq chiqdi. U qaradan oq ko'proq. Bu qanotlar ham ola chiqib turibdi mana. Endi induqlarimiz bor. Yana ko'chirdik. Bu yerda ingushkalar turadi. Yo'r bir vadingizda menimcha. Ingushkalarni sotdik. 14 dona endi ingushkam sotildi. 6 dona bolasi qoldi. Shu 6 dona jujalarni qo'shib qo'yibmiz bularni. Enasi ham yetdi, bolalar ham yetdi, xullas. Shu o'zim 6 donasini qo'ydim. Endi ergi partiya xudo xohlasa keyingi yil yana chiqaradigan bo'lsam ingushkalarni ertaroq tuxumga kiradilar degan maqsadda qo'ydim endi bu 6 dona jujasini. O yotib qoladi. Yerda yurish ham qiynalasan, sababi bosib qo'yish mumkin-da bu jujalarni. Bosib bersak hozir yer nobud bo'ladi, boshqa xullas. Do'stlar, shu gap. Agar shu yil ertang bo'ladigan bo'lsa 40 ming so'mdan, shular ichida 30 dona jujani sotaman. 40 ming so'mdan sotaman 30 donasini. Bu yerda tovuqimiz boqib yurgan jujalar, Brahma tovuqlarim ham pashti so'yilib bo'ldi, sababi kasallik o'ta og'ir keldi, kasallik o'ta og'ir. Shu bir dona ko'rib tovuqim sog' yuribdi. Bu gap topmag'ay. Boshqa Brahma tovuqlarim ham kasal topdi, hammasi so'yilib ketdi. Xullas shunday gap, bilmayman. Bu Brahmalarimizdan ham kasallik bor-da. Nafas olishga qiynalish, xirilli. Bu yerdan olishim kerak xullas ularni. Shu bilmayman, bu yil nima gap bo'lib turibdi. Hamma narsamda kasallik bor bu yil. Hamma narsamda emas, shunaqa. Katta narsalarimda kasallik bo'lib turibdi. Jujalarimiz zakonli, Xudoga shukr. Mana bu jujalarimiz Xudo xohlasa bugunchasi 15 may 17 kunlik bo'libdi-da bular. 17-16 kunlik bo'lgan jujalarimiz. O 28 ming 9 chiqqan. 18 kunlik bo'lib boribdi-da bular. 28 ming hisoblanimizda. Yani ko'rib turibsizlar jujalarni. Bularning onasidan bor kasallik. Bularning onasi ham sal mazasi yo'qroq. Dimom yaxshi emas. Sal yurishimda boshqasimda ish bor. Buni nishab davolasak bo'ladi, kim tushunadi? Yurganda sal andirab yuribdi-da. Sal xirrilli bo'lib turibdi bir ikkilarida. Xullas shunday problemalar bo'lib turibdi hozir. Mitadanmi ekan dedim. Mitasi yo'qlaridan shunday bo'ldi. Endi mitasi borlar ham bor ekan, lekin mitasi yo'qlaridan shunday vaziyatlar kuzatilib turibdi. Mana bu induklarimiz. Oh, kichkinalar keldi yana. Bu induklarimizdan 35 mi? Shunday qoldi 35 mi? 30 yo'q, 35 20 edi. 33 tane o'xshaydi menimcha. 33 tane induk qoldi bu kattalardan. 50 ming so'mdan berdik kattalarni. Şu akşam bir 10'usunu sattık. Ondan ziyadroq ketdi. Xullas, bu narsalardan, kattalardan yo'q, kattalardan satmaymiz endi. Kichkinalardan yana dollar bo'lsa, ko'rib turibsizlar, bular ham yomon narsa emas. Kechdan bosirib svet yoqib turibman. Baribir ham bu narsalarga sovuq kiradi. Ham yana bir yeri bor do'stlar. Narsa ko'p-ku, o ana lampochkasi turibdi. Ha, bir narsani inobat olinglar. Bu narsalar sal sovuq tushsa, sal do'ngsam, ozgina do'ngsam, u ko'p do'ngish shart emas. Ozgina do'ngsam hammasi bir joyga yonadi. Bir-birini bosadi bular. Bir-birini dapchilab, xullas shu o'lish, nobud bo'lish holatlari dum ko'payadi. E'tibor etmasangizlar, sal issiq qo'ymasangizlar turgan joylarini, shu narsalarga e'tibor etib, yaxshi qarasangizlar, xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Bular ham kichkina emas, bular. 7-8 yillik bo'ldi. Xudo xohlasa bir 2-3 kuni endi kichkinalari bor, keyingi chiqqanlarini ko'rib turibsizlar. Hammasi bir 10 yillikda o'tsa, bularni ham vaksinatsiya qilamiz, xudo xohlasa. O, ana ingushkalarimiz ham kattayib qoldi. Ingushkalar ham ochoq qoldi ekan. O'ta chaqqan narsa. O'zim ingushkalarim ham do'g'maydi deb tuxumga kirib ketdi ingushkalarimiz, xudo xohlasa. Ajoyib do'g'ib turish hozir. 5'dan 4'si do'g'ib turibdi o'xshaydi menimcha. Bugun 4 tuxum ko'paygan ekan. Endi balkim oqshom yanglishdimmi deb o'ylandim ham. Xullas bugun tuxumlari 4 ta ko'paygan. Shunning gaplar. Ustoz Oryonday toza jo'lamga tushsam, aynan hali papaklar. Papakli jo'larimiz qoldi, papaklidan bermadik. Uni ko'paytirish maqsad. U papaklarni berib bo'lmaydi axir. Bu jo'larimiz ham yurtdi. Yine kamadık. Beni doldurdu bular. Katta cüzəmizdən girib qaldı buradan. Yürüversin çıkaramız. Yine bir de şu yengelikte yanımız. Şimdi bir az nereye çıktı? Xanakiler. Cəydəri toyuq cüzələrimiz, bastırğanlarımız, ödey toxumları, üzərimiz toyuqların toxumları. 44 tane toxum bastırdım. Bir 5-6 toxum, xullas sındı biraz toxumlar. Bir şu 5-6 toxum sınıb getdi. İşləməyən 2-3 toxum var ekan. Başqa toxum işləyən. Şu azgın işləməyən toxumları var ekan. Şularni aytmaganda xasakilarimiz ham вообще zo'r chiqdi. O 4 toxumlarimiz. O'zlarimizning xonakilar. Juzachalarimiz yuribdi. Bularni hozircha qo'yishga joy yo'qroq desam ham bo'ladi. Shu xullas yomon emas. Mushuk boqib turibmiz, mushuklar ham yurib tushirdi. Yana jo'jalarni turgan joyi, pishiklarni, mushuklarni yurgan joyini. Shunday boqib turibmiz. Bu endi o'qlar ham jaydari tovuq, xonaki tovuq tuxumlari bilan yotdi, ikkinchi partiyaga yotdi. Keyin ina bu yerda bog', o'ta ajoyib narsalar, xudo xohlasa ko'paytiradigan narsalarimiz bor. Ina bu yerda o mramorlarni tuxumlaridan olib bostirib edim. Ana jo'jalar. Bularning orasidan dakan chiqishi kerak edi, hozircha chiqmadi. Chiqami yo'qmi bilmayman. Lekin chiqishi kerak deb turibman. Mana. Arg'in teyin o'tib ketganlar ham bor, o'n teyinda yuribdi birozi. O'nisi chiqdi menimcha shu mramorlardan. Jo'jalarni ko'rib turibsizlar. Ajoyib narsalar chiqdi xudo xohlasa. Keyin do'stlar bir narsani aytayin. Shu jo'jalarimiz mramor brama, keyin bu kul bramalar chiqib turibdi orasida. Endi menimcha shu anasi tarafdan, otasi tarafdan avlodimda bor, lekin shularning tuxumlari. Bu jo'jalar ham o'ta chiroyli narsa, soqqolli. Endi past narsa emas, ko'rib turibsizlar. Bularni ham sotaman. Hammasini emas, kelishamiz. O'zime bir har qaysidan bu kuldan bir donami yo 2 dona, keyin bu olalardan bir 2 dona olib qolaman. Endi hozir 10-5si bor. 7-8ini sotaman bularni. Haftaga xohlasangiz haftalik etib beraman, lekin 50 ming so'mdan beraman bularni. Sababi men tuxumlarni 15 mingga olib chiqardim bularni. To'g'ri tushunasizlar. Bunday narsa topish qiyin. Ayniqsa biz ham Xorazm territoriyasida topish qiyinroq. Agar kimdir olaman deydigan bo'lsa, ekranlardan nomer qoldiramiz, adres qoldiramiz. 50 ming so'mdan olaman deydigan bo'lsa, shu narsalarni hafta boqib beraman. Xohlasa 4-5 kunlik etib olib ketishlaringiz ham mumkin. Agar Xorazm xonqa ichida bo'ladigan bo'lsa, o'zim olib borib beraman. Xonqa ichi bo'lsa lekin shu kamida 10 dona narsa olsa, kamida shu mendan induk, bulardan aralashtirib xarid etadigan bo'lsangiz, o'zim olib borib beraman xonqani ichida. Lekin boshqa yerda dostavkalarimiz pulli bo'ladi. Kelishamiz. Endi bu yerda do'stlar, bu yerda ham yaxshi narsalar bor chiqdi. Ina ko'cha jo'jalarimiz. Bu ko'cha jo'jalarimiz ham hozir mramor bramalarni chiqarib turgan induk teyinda chiqdi. Bu indukni tuning satın aldık. Korku induk, cüce basıp bakıp duran induk ekan. Cüceler bilan oldimdan, cüceleri arayanda yuribdi. O indukni arasında yuribdi. O'zini bir yana verdim. Endi hozir shu cüce bakıp yuribdi bu. Taza cüceler oldi teyine. Umuman bir yatsırab, bir meni bolam emas degan narsa bo'lmadi. Bakdı. Keyin Qara Shahzoda bostirib qo'yibman deb yurib edim. Qara Shahzodalar chiqdi. Ana yuribdi aralarında. Shu yotgan ham, yo'q, bu yotgan emas. U yana ketdi ular endi. Mana Qara Shahzoda jo'jalarimiz chiqdi, xudo xohlasa. Bu narsani lekin oyoqlarini qora bo'lar ekan. Men bir hazatga yerim shu o'rinda bo'ldi. Tojlari. Pishlar. Xullas shu Qara Shahzoda jo'jalarimiz ham chiqdi endi xudo xohlasa. 5 tane tuxum olmadim. 5 tane tuxumdan 4 tane jo'ja chiqardik. Allohga shukr, zo'r. Вообще zo'r narsa, natija menimcha. Endi 1,5 bo'lishi mumkin, orasida iloji yo'q deb o'ylayman. Shundan 4 tane jo'ja olib bildik. Mana chetda yuribdi. Bir donasi. Endi u so'ng chiqdi-da, ular oqshom bugun chiqqanmi? Oqshom chiqdi menimcha, shu issidan endi yana kirib shu donlarni yeb turibdilar. Barilar Brahma hammasi. 19 dona Brahma jo'jasi bor. 10 donami shundan turkiya jo'jasi bor endi hozir. Turkiya jo'jalarini ham sotaman do'stlar. 10 donasi sotiladi. Olaman degan odam bo'lsa anasi bilan beraman. Anasini ham sotaman. Anasining narxi 200 ming so'm. Bolalarni 35 ming so'mdan beraman. Hammasini og'ana kelishib beraman. Xullas, shu 10 dona jo'jasi anasi bilan konkret ko'ring kurkani 500 ming so'mga beraman. Endi bemalol kelsangizlar berib beraman. Ertang lekin, ertang. Bugun kelsangizlar ham berib beraman. Ertang kelsangizlar ham 500 ming so'mga anasi bilan 10 dona bolasini beraman. Agar 10 bo'lmasa aryandan qo'shib beraman. Chiqilib 10 dona jo'ja bor kurkanikidan. Xullas shuni beraman 10 dona jo'jani. Agar bugun ertang kelib olib ketsangizlar. Ha do'stlar, qarashaq savdolarimiz bor. Qoladi bu ramalar hammasi qoladi. 10 dona kurka jo'ja, keyin bir dona induk anasi. Anasi yosh, bu yilgi birinchi marta jo'ja chiqarishi. Xullas, sotamiz. Bu narsani ham kelishsak sotib beraveramiz. Mana ingushchalarimiz. Ingushchalarimiz ham Xudoyim baraka berdi, tuxumga kirib ketdilar. Shu boshda birsi tug'di, 2 kun birsi bir 2 kun tug'di, keyin boshqalar ham qo'shilishni boshladi, tuxumlar tez ko'payishni boshladi. Xullas, tug'ib turibdilar. Do'stlar, siz sog' salomat bo'ling, ishlar rivoj. Qo'llab-quvvatlab like bosib turing. Joningiz sog' bo'lsin. Hammaga rahmat.